Xovlimda kezgan kim arvoqmi yo o'zga sayyoralik? Amerikaning Shimoliy Karolina shtatida yashovchi Mettin bir necha kundan beri tomorqasi tarafdan g'alati qo'rqinchli tovushlar kelayotganini eshitardi. Oldiniga e'tibor bermadi. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Hammalarni Sof Savdo internet magazini nomidan juma ayyomi bilan muborakbod etib qolgan holda va'daga muvofiq bizning mahsulotlarimizni juma kunlari Rossiyaning qayerida bo'lishingizdan qat'iy nazar bepul dastavka orqali qabul qilib oling. Lekin har kuni tunda shu tovush takrorlanavergach, qo'liga smartfonni oldida tomorqaga o'tdi. Ne ko'z bilan ko'rsinki, tomorqa chetida bo'yi 2 metrcha keladigan sharpa turardi. Sharpa yirillash aralash nimadir deya qichqirdi-yu, ko'zdan g'oyib bo'ldi. Botir qiz smartfon kamerasini yoqib olganda, har qalay suratga olishga ulgurdi. Ertasi kuni esa bu suratni internetga tarqatdi. Odamlarning ba'zilari buni arvoq desa, boshqalar o'zga sayyoradan kelgan gumanoid bo'lishi mumkinligini aytishdi. Men politsiyaga xabar berishni xohlamadim, deydi qiz. Chunki ular ustimdan kulishlari mumkin edi. Bu surat mistik hodisalar bo'yicha mutaxassis Terri Larshni ham e'tiborsiz qoldirmabdi. U aytdiki, suratdagi mistik mavjudot ekani tayin, mistika bo'lganda ham hali fanga ma'lum bo'lmagan bir mavjudot. Ammo arvoh emas. Mutaxassis ham suratdagi sharpaning bo'yi 2 metrga tengligini ta'kidladi. U hamkasblar bilan suratni o'rganishda davom etmoqda. Butun Rossiya va O'zbekistondagi eng ishonchli sayt sofsavdo.ru sizga o'z xizmatlarini tavsiya qiladi. 2-4 oy ichida erkaklik ramzi, soqol hamda erkaklar va ayollarda soch chiqarish, 1 oyda gejalarni yo'qotib 8 kg'dan 15 kg'gacha semirish, 1-2 oyda 7 kg'dan 12 kg'gacha ozish, 1 oyda qorinlarni yo'qotib press chiqarish. Ekranda ko'rib turganlaringiz mahsulotlarimizdan foyda ko'rgan o'zbeklar, e'tibor bering, agar mahsulotdan aytilgan vaqtda foyda ko'rmasangiz, pullaringiz 100% qaytarib beriladi. Mahsulotlar Moskva, Sankt-Peterburg va Toshkentda 1 soatda olib kelib beriladi. Telefon qiling yoki Telegramda yozing.